Sudan qurolli kuchlari va tezkor qo'llab-quvvatlash kuchlari deb nomlangan parlament guruhi o'rtasida davom etayotgan shiddatli janglar natijasida kamida 83 kishi halok bo'ldi va mingdan ortiq kishi jarohat oldi deya xabar bermoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti. Shanba kuni boshlangan zo'ravonlik fuqarolik boshqaruviga o'tishning bir qismi sifatida harbiylashtirilgan kuchlarning qurolli kuchlarga qo'shilishi bo'yicha kelishmovchiliklar tufayli yuzaga keldi. Guvohlarning ta'kidlashicha, yakshanba kuni harbiylashtirilgan kuchlar o'z bazalariga havo hujumlarini uyushtirgan, ammo Sudan qurolli kuchlari hokimiyat uchun kurashda ustunlikni qo'lga kiritgan. Jahon oziq-ovqat dasturi 3 nafar xodimi o'ldirilganidan keyin Sudandagi gumanitar faoliyatini vaqtincha to'xtatishini aytdi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres yakshanba kuni Sudandagi to'qnashuvlarni qoraladi va qotilliklar bo'yicha tezkor adolatni talab qilishini aytdi. Armiya general Abdulloh Al-Burhon boshchiligidagi Sudan harbiy hukumatiga tezkor reaksiya kuchlari vitse-prezident general Muhammad Hamdon Dagaloga bo'ysunadi. Fuqarolik boshqaruviga o'tish rejasi doirasida tezkor reaksiya kuchlari qurolli kuchlar tarkibiga kirishi ko'zda tutilgandi, ammo generallar bu qachon ro'y berishi haqida kelisha olishmadi. Natijada bahs qurolli kurashga aylanib ketdi. Harbiy harakatlar poytaxtning aholi yashash kvartiralarida ham kechmoqda. Bu hududlarda odamlar uylarda yashiranishga to'g'ri kelmoqda.